Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan накрутка bot haqida gaplashamiz. Bu bot orqali obunachi reaksiya, Instagram obunachi reaksiya, kommentariy ulashishlar, hamma xizmatlar bor. Bundan tashqari nomer bor. Ommaviy raqamlar bossalaringiz arzon narxlarda xohlagan davlatingiz 6,5 ming so'm, 7 ming so'm, o'zizga yoqqan davlatingiz raqamini olishingizlar mumkin. Buyurtma berish orqali tekin xizmatlar ham bor. O'zbek obunachi tekin xizmatlar ham bor, reaksiya bor, o'zbek obunachi tekin. Telegramga kirsalaringiz shuncha xizmatlar muhayyo. O'zbek premium obunachilar ham bor, arzon narxlarda faqatgina sizlar uchun. Bir yilligi 215 ming so'mdan, bunaqa narx hali hech qayerda bo'lmagan. Bot manzili Most SMM Uz bot.